Hamma salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz YouTube kanalidasiz. Barchangizni sog'lik, salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Bugun sizlarga muhim tezkor xabarlardan biri, ya'ni 2020 yilda O'zbekistonning so'mi denominatsiya bo'lishi aytib o'tilmoqda. Bu aniq faktlar emas, bu shunchaki taxminlar ham bo'lishi mumkin, lekin ko'proq bu haqiqatga o'xshayapti. 2020 yilda, ya'ni 100 ming so'mlik pul 10 so'm, ya'ni 100 dollarimiz 90 so'm, 10 ming so'mimiz 1 so'm bo'lishini aytib o'tilmoqda. Xullas, shu kabi ko'plab ma'lumotlarni sizlarga yetkazmoqchimiz. Albatta, videomiz sizlarga ma'qul kelsa, bitta like tugmasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolardik. Marhamat, videoni boshladik. Milliy valyutamiz so'm denominatsiya qilinishi mumkin aytishlaricha 2019-yil so'ngiga qadar O'zbekiston Respublikasi milliy valyutasi so'm denominatsiya qilinishi mumkin. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, yangi pul birligi 10 mingga 1 nisbatda muomalaga kiritiladi. Tarqalayotgan mishmishlarga ko'ra, eski va yangi so'm 2020-yil davomida parallel harakat qiladi. Plastik kartadagi pullar 2020-yil 1 yanvardan avtomatik ravishda 4 nolani yo'qotadi. Taxmin qilinishicha, ayni paytda muomalada bo'lib turgan 500 ming, 5 ming, 10 ming, 50 ming va 100 ming so'mlik kupyuralar 2020-yil 31-dekabrgacha parallel ravishda amalda bo'ladi. Yangi pul belgilari esa 1, 2, 5, 10, 20, 50 va 100 so'mlik kupyuralardan va tiyinlardan iborat bo'ladi. Ya'ni denominatsiyadan so'ng eski 1000 so'm, 10 tin, 10 ming so'm yangi 1 so'mga teng bo'ladi. 100 AQSh dollarining narxi 90 so'm atrofida bo'ladi. Trampga impeachment e'lon qilindi. Donald Tramp AQSh prezidentlari orasida impeachment e'lon qilingan 3-chi prezident bo'ldi. Tramp prezidentlik vakolatlarini davom ettirish ettirmasligi Senat kelasi yilning yanvarda qabul qiladigan qarorga bog'liq. Kongressda ikki ovoz berish jarayoni o'tkazilgan. Har birda taqdim etilgan ayblovlar ko'rib chiqilgan. O'z vakolatlarini suiiste'mol qilganligi haqida ayblov 230 ovoz olgan. 197 ovoz bunga qarshi bo'lgan. Kongress ishiga to'sqinlik qilish ayblovi 229 ovoz olgan bo'lsa, 198 kishi qarshi chiqqan. Impeachment e'lon qilish uchun ikki ayblov moddalaridan biri 216 ovoz to'plashi yetarli bo'ladi. Ammo ushbu ovoz berish natijalari Tramp o'z lavozimini tark etishga majburligini anglatmaydi. Shuningdek, u navbatdagi saylovlarda ishtirok etishiga to'sqinlik qilmaydi. Qani endi boshqa viloyat hokimlari ham shunday bo'lsa, andijonliklarga havasimiz keldi. Lekin hech kim o'ylamayaptiki, na qaynota, na qaynona, na haliga er, na bizni hurmatli sudyamiz bo'ldi ajrimda pechatni bosishyapti. 3 bola bilan narigi ayol qayerga boradi degan savolga hech kim javob aytmayapti. Kimingadir bu gaplarim yoqmadi, bitta gapim o'qiyor. Mana shu haydayotgan, senlar sig'dirmayotgan, senlar haydayotgan, bosh qilayotgan qizlar meni qizlarim. Nima uchun bunaqa gapiryapman? Ana shu sig'dirmasdan 3 yildan beri haydayotgan kelining meni qizim. Meni maqsadim, prezidentim oldimga qo'ygan hamma oilalarni mustahkamlab, yuqorida aytgan mana shunaqa norasida go'daylarni ko'chada qoldirmaslik, yosh kelinlarimizni, qizlarimizni beva qoldirmaslik, haligi aytgandek ko'chada sarson qildirmaslik, bu meni vazifam. Farzandim bor, bu yerga oilamni tiklash uchun keldim, qiynalib ketdim. Mendan o'tgan bo'lsa tavba qildim, shulardan kechirim so'rayman. Ana. Tomba kayfiyatim yaxshi bo'lib turibdi. Mana shu meni qizim. Nima yordam kerak? Normal yashash uchun nima beraymiz? Hech narsa yo'q. Bo'lmasa yaxshi yashagin bo'lam, bo'ptimi? Yo'q, men yashayman deyapti. O'qishimga shu imkoniyat yaratib bersa, keling. O'qishinga. Voy, quda. Voy. Bu meni qizim, bilasizmi? Ha? Qo'ldan ushlang. O'ping peshanasidan. O'p. O'p, qaynay, o'p. O'p peshanasidan. Ha. Mana ko'rasizlar, men 200% ishonch bilan aytyapman men. Agar men bosh hammamiz shuni chekiladigan bo'lsak, xudo xolasa ko'p bolalarni yetim bo'lishdan saqlaymiz. Ikkinchisi savob. Mana ko'rasizlar, ishimiz o'zidan o'zi yurib ketaveradi. Nimaga shu norasidalarni hali xursandchiligi o'zi biz ishimizga baraka unum beradi xudo xolasa.